Sotib berish xizmatimizga прямой egadan Damas kelgan, yili 2022-yilda ishlab chiqarilgan, kuzovlari 2023-yil. Kraskalari toza, tayyor mashina ekan. Video davomida to'liq обзор qilib beraman. To'rtta shapaloq diska, yaxshi yumshoq balonlar qo'yib qo'yilgan. Salonlarini bir ko'ramiz. 125 ming пробег da. Xo'p, Pioneer magnitofon, потолок, чехол, полик, lilonim hammasi qilib qo'yilgan. Kuzovlari 2023-yil. To'rtta eshik шумка, краска toza, metan gazlari bor. Bagajda kolonkalari ham bor. Ko'rsanglar, ana Kenwood deganidan. Holati zo'r. Mashina olib minishga tayyor ekan. Ikki tarafga zina ham qo'yib qo'yilgan. Главный kraskalari toza. Bu mashinamiz narxini 80 million so'mga qo'ydirdilar. Naqdga 1-2 so'm savdosi bor. Avtokreditga eng minimal 14 million so'm bilan chiqarib beramiz. Oylik to'lovi 2 million 800 mingdan. Sizda yanada ko'proq to'lash imkoniyati bo'lsa, nomer qoldiramiz, telefon qilib batafsil ma'lumot olsangiz bo'ladi.